Boshqa yurtda konsert berish uchun xonandaning qo'shiqlari dunyo kezgan bo'lish kerak. Ozarbayjon yulduzi Uzer Mehtizadaning muxlislari bizda ham ko'pchilikni tashkil etadi. Shuning uchun ham u kuni kecha poytaxtimizga tashrif buyurdi. Uzer joylashgan samolyot kuni kecha Toshkent xalqaro aeroportiga kelib qo'ndi. Undan keyingi manzil aniq: Xalqlar do'stligi san'at saroyi. Uzer Mehtizada 2005 yilda ijod boshlagan, 2007 yilda ilk qo'shig'ini premyera qilgan. U yana gedir bu yana gedir kompozitsiyasi haqiqiy mashhurlik keltirgan. Uning Instagram sahifasidan ham bilib olish qiyin emaski, u Turkiyada, Rossiyada va butun O'rta Osiyoda tez-tez ijodiy safarda bo'ladi. 2012 yilda u ilk marotaba poytaxtimizga tashrif buyurgan edi. Navbatdagisi 2019 yilning 6 fevraliga to'g'ri keldi. Bitta samolyot O'zbekiston. Çok teşekkür ederiz. Nasılsınız siz inşallah? Hoşunuza gitti mi canlı efendimiz? Bir de yorultulu alkışlar. Ben de size alkışlıyorum. Ve şarkılarımız, abi şarkımız, abi. O da olacak, o yana gelir, bu yana gelir, o da olur. Konsert repertuaridan uning 10 qo'shig'i o'rin egalladi. Shunday bo'lsa ham tanlab olingan taronalarning aksariyati hitlar. Oxirgi qo'shiqdan keyin ijtimoiy tarmoq uchun muxlislar bilan selfi qilish urfga aylangan. Uzerda ham shu odat bor. Chunki uning Instagram kuzatuvchilari uchun bu qiziq ma'lumot bo'ladi. Çox hər birinizə təşəkkür edirəm. Sağ olun, çox sağ olun. Xoş bulduq. Ha, telefon vermiyorsun. Bana mı veriyorsun? Ha, sonra çəkəlim, sonra. Çək verin. Bu adamlar bayaq. Bir bakalım oradan. Siz de düştünüz, götürersiniz bizden. Olur mu? Hepinizle. Ben de sizle foto yapmak istiyorum. Aa, biraz da yukarı. Özür dilerim. Bakalım. Bir de... bence alındı. Ba'zida O'zbek estradasi yulduzlarining shou dasturlarida xorijdan mashhur xonanda taklif etilishi mumkin. Uzerning afishalari e'lon qilinganida mehmon sifatida Sevinch Mo'minovani ko'rdik. Xonandaning o'zi ham ko'pincha dunyo bo'ylab ko'p ijodiy safarda bo'ladi. Sevinchning Istanbul va Bakudagi yakkaxon konsertida Uzer mehmon sifatida qatnashgan. O'zbekistondagi dastur uchun taklif qaysi xonandadan ekanligi qiziq. O'zim ham bu konsertda mehmon san'atkor sifatida chiqishim kerak edi. 4 dona qo'shiq aytishim kerak edi. 2 Yo'q. Ha, oxir bor 4 mayli dedik. 4 qo'shiq konsert mehmon bo'lishimiz kerak edi. Bilmadim taqdir taqozosi bilan nima bo'ldi, nima bo'ldi. Muxlislar talabiga binoan nima bo'ldi? 4 emas. 10 qo'shiq kuylashga qaror qildik. Odatda konsertga taklif etilgan mehmon san'atkorlar bitta yoki 2 qo'shiq ijro etishadi. Lekin Sevinch Uzerdan ham ko'proq kuyladi. Bu mashhur yulduzning konsert uchun repertuari yetarli emasligidanmi yoki kelishilgan gonorar bilan bog'liqmi? Azgina qolganda, 4 kun qolganda bildik, majburmiz 10 qo'shiq kuylashga. Shu uchun 4 kunda qilingan tayyorgarlik. Orzularim.
sifatida taklif etilgan xonandalar asosan duetdosh bo'lishi mumkin. Duet kutishgan aniq. Nega duet bo'lmadi? Bilmadim. Hayolimizga keldi, nima bo'ldi? Ulgurmadikmi, nimadir bo'ldi ishqilib. Ulgurmadik. Tashrif buyurgan muxlislar katta sahnada sevinchni sog'inishgani aniq. Bu konsert unga yangi qo'shiqlarni premyera qilishga ham yaxshi imkoniyat bo'ldi. Xo'p, qo'shig'im. Yaqinda uni klipini suratga olamiz. Bugungi premyerasi bo'ldi. Klipini suratga olamiz. Xudo xolasa, ana shu hit bo'ladi. Uzerning kayfiyati yaxshi. U hammaga minnatdorchilik bildirdi. Afsuski, uning o'zbek taomlarini iste'mol qilayotganini suratga olish imkoniyati yo'q. Lekin nima bo'lganda ham u unutilmas taassurotlar bilan Ozarbayjonga qaytmoqda.